Assalomu alaykum. Bugungi mashinamiz Nexia bir mashina bo'ldi. Bunga qiladigan xizmatlarimiz граната чехол lari, наконечник lar. To'rttala amortisator. Vizo firmasidan. Hozir amortisatorlar ichidan нормально chiqib turgani shu. Amortisatorlar yorilib ketgan, bular yog' chiqarib. Endi чехол larimiz ahvoli. Men topa olmadim. Buni маслозатчик ham yog' chiqarib yuborgan. Yog' oqizib turibdi. Bunga Jigulinikini qo'yish tavsiya beraman. Jiguliniki Sonisi o'zinikina qaraganda yaxshiroq chiqadi, ham birga tushadi. Shunday xizmatlarimiz ham bor. Telefonlashib kelaverasizlar. Telefon nomerlarini qoldiramiz.